To uylanguncha yo turmushga chiqqunlaricha aka uka, opa singillar bir uyda yashashadi. Bir qozondan ovqat yeyishadi. Ota onani uyiga hamma sig'adi. Ammo ota ona o'tganlaridan keyin hamma uy joyli bo'lgan, lekin hammani boshini keyin qovushtirish qiyin bo'lib qolar ekan. Ota ona o'tgandan keyin sekin-sekin ota yurtga, ota uyga borishingiz ham sekinlashib borar ekan. Aka singillar, ukalar, opalar bilan ko'rishish ham o'ziga yarasha sekin-sekin oqibat yo'qolib borar ekan. Aslida oqibat yo'qolmasi kerak. Aslida shuni saqlab borish kerak. Ota-onaning ruhi aynan mana shu narsadan shod bo'lar ekan. Farzandlarining hamjihatligidan, ittifoqidan, mehribonchiligidan. Shuning uchun erkak odam opasi va singlisi yo'lida hech dunyoni ayamas kerak. Ayoli ayoli, farzand farzand, u sizniki. Ammo opangiz yoki singlingiz sizning qarindoshingiz u. U sizning jigaringiz. Ularning o'rni doim boshqa bo'ladi. Ularning duosini olishga harakat qilish kerak.